Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video rolikimizda Kamola Oripovaning qanday o'zganligi haqidagi muxlislarning savollariga javob berish maqsadida Kamola Oripovaning Instagramdagi yozib qoldirgan izohini o'qib eshittiramiz. Eslatib o'tamiz, Kamola Oripova marhum xonanda Mo'min Oripovning turmush o'rtog'i. Kamola 2-chi marta turmushga chiqdi. Bugungi kunda 2 nafar farzandning mehribon onasi. 2020 yil 8 fevralda oshqozon kichraytirish bo'yicha operatsiya qildirdim. To'g'risi, o'zim oza olmasligimga ko'zim yetganidan keyin shu yo'lni tanladim. Allohga shukr, shu kungacha -35 kilogram bo'ldim. Hali oldinda yana 15-20 kilogram bor, lekin meni holimni menga o'xshab to'la bo'lganlar biladi. Bu doim ham ovqatdan bo'lavermaydi, lekin asosan 70% baribir noto'g'ri ovqatlanishdan bo'ladi. Bu vrach Anar Namazov, bakulik vrach. O'z minnatdorchiligimni bildiraman. Operatsiya o'zimizda, Vitamed klinikasida qildirgan edim. Hammasi yaxshi, alhamdulilloh. Hozirda hamma qatori ovqatlanaman. Xullas, hamma savolga javob berdim. Menga o'xshab ortiqcha vazndan aziyat chekadiganlarga maslahat beraman. Lekin sport yaxshi. Dori umuman tavsiya qilmayman. Gormoniy fonni buzadi. Nega hech kimdan berkitmadim, bilasizlarmi? Chunki semizlik nimaligini yaxshi bilaman. Bu reklama emas, bu shunchaki ayollarimiz o'zligini sevishsin va o'zligiga bo'lgan ishonch oshsin va go'zal bo'lishga hali imkon borligini ko'rsatib berdim.